Sen shu yerda o'tirib tur. Men hozir kelaman. Natijalar hammasi joyida. Sizdan olingan urug' namunasidan keliningiz bemalol farzandli bo'la oladi, amaki. Voy rostdan a? Voy baraka toping, doktor. Ana ko'rdingizmi? Rostdan, faqat sizlardan iltimos. Buni o'g'lingiz ham, keliningiz ham bilmaslik kerak. Voy yo'q, yo'q. Yo'qsa men sizlarga qo'shilib muammoga kirib qolaman. Ha yo'q, doktor, hech ham xavotir olmang. Biz kelishib olganmiz, to'g'rimi dadasi? Siz, men, uchalamizdan boshqa hech kim bilmaydi. Voy Davron. Kel. O'g'lim. Ming la'nat. Ming la'nat sizlarning farzandingiz bo'lib bu dunyoga kelganimga. Hattoki hayvon ham o'z farzandiga bu kunni ravo ko'rmaydi. Sizlarchi? A, sizlarchi? Voy bolam, axir biz seni oilangni saqlab. Bo'ldi bas. Men hammasini eshitdim. Ortiqcha gap keragi yo'q. Bolam, bolam, kechir bizni bolam. Yo'q. Yo'q. Aslo kechirmayman. Hey dadasi. Voy dadasi, sizga nima qildi? Voy dadasi. Amaki, sizga nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yur, ketdik. Nima bo'ldi?